Muhtaram tinglovchilar, radiomiz xazinasidan beriladigan eshitirishimiz yana havo mavjlarida. Hozir siz 1992 yilda yozib olingan, sahna san'ati ustalari turkumidan tayyorlangan, atoqli rejissyor Mannon Uyg'ur hayoti va ijodiga bag'ishlangan eshitirishni tinglashingiz mumkin. Eshitirish muallifi Erkin Usmonov, rejissyor Gulchehra G'iyosova. Marhamat, tinglang. Azizlar, Gamlet asarini qo'yishdan maqsad alohida ta'kid ohangi bilan spektakl orqali tomoshabinga buyuk Shakespeare zamonini ko'rsatish, davr qarama-qarshiliklarini ochish, sahnada ko'rsatayotgan voqealarimizga tomoshabinni ishontira olish ham muhim. To'g'rirog'i, asosiy ishlarimizdan. Teatrga kelganlar Gamletni ko'rib, inson har qanday sharoitda fikrlashi, kurashishi kerakligini tushunsin. Hayotdagi yovuzlikka, axloqsizlikka nisbatan ayovsiz bo'lish lozimligini ham anglasin. Tushundinglarmi? Ana shunday. Mana Hozir siz rejissyorni ish ustida uchratdingiz. Uni inson kechinmalarining tadqiqotchisi, inson qalbining injeneri deyishadi. Rejissyorlik kasbining o'ziga xosligi shunda ko'rinadiki, u o'rgatadi, yaratadi. Avval artistlarga rolni qanday yaratishni o'rgatsa, ayni chog'da ularning ijrolari orqali odamlarni ezgulikka, olijanoblikka o'rgatadi. Gapni biz rejissyorlikdan boshlashimiz. Diqqatingizni bu kasbning o'ziga xos jihatlarga tortishimiz bejiz emas. Aslida-ku gap kasbda ham emas, balki uning ustasi bo'lishda. Bugun biz sizlarga murakkab san'atning nozik qirralarini o'z ijodida namoyon eta olgan sahna ustasi Mannon Uyg'ur haqida hikoya qilish niyatidamiz. Teatr san'ati to'g'risidagi kitoblarda Mannon Uyg'urni o'zbek teatrining asoschilaridan biri, artistlarning katta avlodini tarbiyalagan ulug' rejissyor deb yozilgan. Darhaqiqat, uning san'atdagi xizmatlari o'ta beqiyos. Uni bilganlar, birga ijod qilganlar hurmat, cheksiz mehr bilan uni og'a deyishardi. Mannon Uyg'urning tarjimai holidan ko'chirma. Ismi Mannon. Familiyasi Majidov. Tahallusi Uyg'ur. Tug'ilgan yili 1897 yil 11 oktyabr. Tug'ilgan joyi Toshkent shahri Zanjirlik mahallasi. Millati o'zbek. Otasining kasbi bozor oqsoqoli. Qarindoshlari akalari To'lagan, Vahob, ukasi Fatto. To'ron nomli artistlarning havaskorlik truppasida. U avval Nodir, keyinchalik Uyg'ur tahallusi bilan tanildi. Uyg'ur degan so'z uyg'onish deganlarini anglatishini his qilib, mana shu tahallusni bajonidil u qabul qilgan. Uning birdan bir maqsadi, niyati ana shu uyg'onish bilan bog'liq bo'ldi. Bozor oqsoqolning o'g'li bo'lgan bu yigit oldida o'shanda hayotning ikki yo'li bor edi. Biri akalari tanlagan savdo yo'li bo'lsa, ikkinchisi o'zi tanlagan san'at yo'li edi. Dunyoda jo'g'rofiy yo'llar ayqash uyqash bo'lgani kabi taqdir yo'llari ham, maqsad yo'llari ham turli tumandir. Kimsan Majid Oqsoqolning o'g'li masqarabozlikni tanlabdi? Bu eshitdingizmi, yo'qmi bilmayman-u.
Men bir g'alat xabar eshitdim. Oqsoqolimizning o'g'illaridan biri artist bo'larmish. Vahobmi? Yo'q, aliga undan keyingisi Mannon degani. Yo'pre. Topma. Shunday mo'tabar kishining o'g'li ya. Endi dunyoning ishlari ham qiziqdi. Inson deganlari ham xom sut emgan bandada. Uyamas, buyamas. Shayton yo'ldan ursa shuda. Nazarimda oqsoqolimizni xabarlari bo'lmasa kerak. O'zlari ham ancha zap tezroq odam. Shu deyman, o'g'lini ko'ngliga qarab qoladiganlardan emas oqsoqol. Shunday, shunday. Aysh qilib oxir bahayr bo'lsa. Ha, bahayr bo'lsa. Otasining tazyiqi, akalarining zo'rligi, odamlarning masxaraboz deb qilgan kalakalari ham Mannonni san'at yo'lidan qaytara olmadi. Chunki u tabiatan san'at uchun yaralgan inson edi. Toshkent 1912 yil. Mannon 15 yoshda. U otasi va akalarining kichik yumushlarga yordam berardi. Kunlardan bir kun tomosha ketdi. Artistlar kelishdi degan ovozani eshitib, odamlar yig'ilgan maydonga boradi. O'shanda Toshkentga Ozarbayjonlik teatr san'atkorlari kelishgan bo'lib, bozor maydonida Layli va Majnun spektaklini ko'rsatishgan edi. O'sha kuni Mannon Uyg'ur birinchi marta teatr san'ati bilan uchrashadi. Uning kuchini his qiladi va bu san'at unda chuqur taassurot qoldirib, bir umrga uning xayolini o'g'irlaydi. Shunday qilib, bozor oqsoqolining o'g'li Mannon san'at yo'liga qadam qo'yadi. 1917-yilda Mannon Majidov Ozarbayjonchadan tarjima qilingan Uy spektakldagi safar roli bilan birinchi marta sahnaga chiqadi va shu tariqa Uyg'ur san'atda lochindek yuksaklarga parvoz qila boshladi. Uning tashabbusi bilan truppa tuziladi. O'sha yili Farg'onada ham Hamza Hakimzoda Niyoziy o'lka siyosiy truppasini tuzadi. Mannon Uyg'ur va Hamza Hakimzoda Niyoziy truppalardan birinchi o'zbek professional davlat teatri yuzaga keladi. Bu birinchi davlat teatri 1929-yilda Hamza Hakimzoda Niyoziy nomini oladi. Bugungi kundagi teatrimizni Mannon Uyg'ursiz tasavvur qilish mumkin emas. Eshitirishimiz uchun birinchi yozib olingan suhbat teatrning doimiy muxlisi xalq akademigi Asror Samad so'zlari bo'ldi. Tarixga sig'maydi bu odam. U odam ham dramaturg, ham aktyor, ham rejissyor. Eng muhimi bizni o'zbek san'atkorlar plyadasini tarbiyachi. Shu odamdan boshlanadi teatr san'atini rivoji ham, taraqqiyoti ham. Agar bordi-yu muvaffaqiyatsizligi bo'lsa, mana yo'lga bordi qaradi. Chunki bu odamsiz teatrni, teatr san'atini, teatr ishini tasavvur qilish mumkin. Mannon Uyg'ursiz teatr san'atini, teatr ishini tasavvur qilish mumkin emas. Bu bir oddiy teatr muxlisining fikri. Endi san'atshunoslik fanlari doktori, taniqli munaqqid Muhsin Qodirov so'zlarini tinglang. Teatrshunos sifatida Mannon Uyg'ur Majidov shaxsiyati, ijodiy faoliyati haqida ba'zi bir fikrlarni aytish mumkin. Avvalo shuni aytmoqchimanki, bir qator maqolalar yozganman.
Keyin Manon Uyg'ur ijodi bilan maxsus shug'ullangan Erkin Ismoilov degan teatrshunosni kitobini nihoyasiga yetkazib, chunki u odam marhum bo'lib ketdi. Manon Uyg'urni ijodiga bir haykal o'rnatganday bo'ldik. Umuman aytganda, Manon Uyg'ur ijodi ko'p qirrali. U nafaqat rejissyor, nafaqat tashkilotchi, ayni vaqtda o'zi juda katta aktyorlik qobiliyatiga ega bo'lgan, rang-barang rollar o'ynagan ijodkor. Dramaturg ham shu qirralarni hammasi barobar bir xilda o'rgangan deb bo'lmaydi, lekin asosiy baholar aytilgan. Lekin shunga qaramasdan ba'zi bir tarixga oid gaplar, Manon Majidov Uyg'urga taalluqli gaplar shu paytgacha adolona, adolatli aytilmagan deb o'ylayman. Hozir yaxshi sharoit paydo bo'ldi. Hozirgi kunda shular haqida bor gapni dadil, ro'y-rost aytish mumkin. Shulardan bittasi Manon Uyg'ur Majidovning teatr san'atini rivojiga, yangi tipdagi o'zbek teatrining shakllanishi va taraqqiyotidagi o'rni masalasi. Shu paytgacha biz asosan Hamza Hakimzodan yoziy O'zbek san'atini asoschisi deb keldik, shu jumladan teatr san'ati dramaturgiyasini ham asoschisi dedik. Bu gap hozirgi kunda unchalik haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Nega deganda, teatr san'atini bir kishi emas, bir toifa, bir guruh odamlar yaratishgan, shular boshlab bergan. Mana shu harakatni boshida Behbudiy turadi. Undan keyin Hamza, Abdulla Avloniy, Abdulla Badriy, shular qatorida Manon Majidov Uyg'ur. Manon Uyg'ur o'zbek san'atining kashoblaridan bittasi, tashkilotchilaridan bittasi. U Hamza qanchalik rol o'ynagan, qanchalik mehnat qilgan bo'lsa, mana Uyg'ur ham shunchalik mehnat qilgan. Manon Uyg'ur dast avval aktyor sifatida ijod qildi. Bir qator rollar o'ynadi. Zamondoshlari u kishini o'z vaqtida iqtidorli tragik aktyor bo'lganligini ham ko'p gapirishadi. Manon Uyg'ur truppa repertuarini boyitish uchun tomoshabinga yaqin bo'lgan mavzularda pesalar ham yozdi. Bu uning Turkiston tabibi, 12 soatli hokimiyat nomli satirik asarlari bo'lib, ular o'z davrida uzoq yillar sahnada o'ynalib keldi. Manon Uyg'ur Hamza Hakimzodan yoziyning Boyli xizmatchi, Farg'ona fojialari, Maysaraning ishi pesalarini birinchilardan bo'lib qo'ygan, sayqal topishda katta hissa qo'shgan rejissyor bo'ldi. 1921-yili hukumat uni eng ko'zga ko'ringan tajribali teatr kishisi sifatida Buxoroga yubordi. Manon Uyg'ur Buxoroda professional teatr tashkil qildi. Uning sahnasida qator asarlarni, jumladan Zaharli hayot, Qaroqchilar, Layli va Majnun asarlarini sahnalashtirdi. U 1924-yili bir qator turkistonlik san'atkorlar bilan birgalikda Moskvaga teatr studiyasiga o'qishga boradi. Moskvalik katta san'atkorlardan sahna sirlarini o'rganib qaytadi. Bular Manon Uyg'urning san'atga kirib kelishdagi bosib o'tgan yo'llari. Bular uning haqiqiy san'atkor, rejissyor bo'lib yetishishdagi asosiy omillar. Moskva studiyasini bitirib qaytgach, Uyg'ur teatrining rahbari, bosh rejissyori sifatida ish boshladi. To umrining oxirigacha Hamza teatrining o'zbek sahna san'atining yuksalishiga xizmat qildi. U san'atda o'zini aktyordan yoki dramaturgdan ko'ra ko'proq rejissyor ekanligini his qildi. Umrining so'ngigacha ana shu yo'ldan bordi. Bu yo'l Hamza teatrining tarixiga, o'zbek madaniyatiga boyligiga aylandi. Yillar o'tib, Manon Majidov Uyg'urning san'atdagi hayoti, xatti-harakatlari Uyg'ur rejissurasi degan tushunchani keltirib chiqardi. Manon Uyg'urning san'atdagi xizmatlari, keng qamrovli rejissyorlik salohiyatini oddiy so'zlar bilan ifodalash mushkul. Urinishlarimizning vaji hamyurtimiz bo'lgan bu fozil insonning orzu-umidlari, ezgu niyatlarini tushunish, san'atimizdagi uning beqiyos xizmatlarini targ'ib qilish, uningdek ijod qilishga undashdik, sa'y harakatdan iborat.
Sahna san'ati bu so'z va harakatlar birligidan iborat. Bu borada Mannon Uyg'urning o'z ta'limi bor edi. So'z aktyorning qilichi, uni qo'ldan tushirib yuborgan falokatga mahkum der edi og'a. Har bir aktyorning shoh roli, har bir rejissyorning toj kiygan spektakli va har bir dramaturgning shoh asari bo'ladi. Mannon Majidov Uyg'urni sahna saltanatining sultoni darajasiga ko'targan spektakllari Hamlet, Alisher Navoiy va Otello bo'ldi. Onalarimiz, otalarimiz bu spektakllar shukuhini, beqiyos ta'sir kuchini hali hamon his etib gapiradilar. Biz yoshlar uni dunyoga davru solganini shu vaqtga qadar o'zbek sahnasini yana biron bir spektakli bu qadar larzaga solmaganini bilamiz. Yana biz kitoblardan, aktyorlar xotiralaridan, teatr munaqqidlarining maqolalaridan Hamlet spektakli birinchi marta ko'rsatilganda Toshkentni, O'zbekistonni, hatto O'rta Osiyoni, keyinchalik esa jahon teatr ahlini hayratga solganini yaxshi bilamiz. 1935-yil 11-fevral kuni Hamlet spektaklining premyerasi o'ynaldi. Spektakl boshlanishdan oldin teatrdagi jamiki artistlar rol o'ynasa o'ynamasa sahna ortiga yig'ilishib olgan edilar. Grimchidan tortib duradgorgacha hamma sahna ortida. Hammaning tashvishi bitta. O'zbek tomoshabini Hamletni qanday kutib olar ekan? Parda ko'tarilib, tomosha boshlanadi. Sahna ortida ham, zalda ham tiq ketgan tovush eshitilmaydi. Sahnada bizga notanish bo'lgan uzoq Daniya yurdi. Uning odamlari tashvishi. Xo'sh, Ofeliya, akang nimalar dedi senga? Shahzoda Gamletdan ehtiyot bo'lib yurgin dedi. Barakalla, ko'p bamani gap aytibdi. Men ham eshitdimki, keyingi vaqtlarda ikkovingiz tez-tez yashirin xilvatda ko'rishtirar emissiz. Sen ham yo'q demay, bu masalada haddan ziyod saxiylik qilayotgan emissan. Menga buni oldin olingda xabar qilishdi. Agar shu gap rost bo'lsa, sen o'z mavqeingni tushunmaysan. Umuman nomusli qiz, xususan mening qizim, o'zini qanday tutish kerakligini o'ylamaysan ham shikilli. Rostni ayt, oragizda qanday sir bor? Menga samimiy mayli borligini aytdi. Samimiy mayli borligini? Bundan chiqdi, sen hali g'o'rsan. Qanday baloga yo'liqqaning o'zing ham bilmaysan. Xo'sh, sen uni gaplagin onasanmi? Rostini aytsam, bu turdi nima deyishimni ham bilmayman. Ma'lum. Sen hali espas qiz ekansan. Shuning uchun bu qalbaki tangani haqiqiy pul deb bilibsan. Seni martabang balantir. Yoki ochiqroqli aytib qo'yalay. Sen meni ahmoq deb o'ylama. Chinakam sevgiliga ishontirmak uchun juda ko'p urindi. Lekin tamom odob doirasida. Oo, bu hali odobni ham bilar ekan. Xo'sh, gapir. So'ngra o'z so'zlarini rostligiga ishontirmak uchun muqaddas kalimalar bilan ondishdi. Sen bu uchqunlarni haqiqiy alanga deb o'ylama qizim. Bularning yorug'i bor, issig'i yo'q. Bular paydo bo'lishlar bilan oqsonadilar. Qon jo'shqin vaqtda tilni ondga sahiy bo'lishligini juda yaxshi bilaman. Bundan keyin qizim, uchrashuvlarni biroz kamaytir. O'z so'zingga qimmat ber. Har kimga so'z otaveraman. Shahzoda Gamlet to'g'risida aytadiganim shu. U bir yosh yigit. Uni bog'lab turgan chilvir seni bog'lab turgan chilvirda tarang emas. Shu uchun u senga qaraganda ko'proq o'ynay oladi. Xullas, sen uni ontlarga inonma. Ular aldashga muvaffaq bo'lmoq uchun yuzga tortilgan taqvodorlik niqobidir. Senga ochiq aytay, bundan keyin bir minutlik vaqtingni ham Shahzoda Gamlet bilan behuda laqlashga sarf etma. Takror aytaman, bu so'zlarim quloqingda bo'lsin. Qani, jo'na endi. Tomosha tugab, parda tushirilganda guldiroz qarsaklar bo'lib ketadi. Ertasi kuni 10 kunlik spektaklga biletlar bir zumda sotib bo'linadi. O'shanda 10 kun suringasida sahnada Hamlet namoyish qilinadi. Teatr ma'muriyati dam olish kunini e'lon qilgan bo'lsa ham, tomoshabinlar uchun aktyorlar yana mana shu Hamlet spektaklini o'ynadilar. Shu tariqa bu tomosha uzluksiz 21 kun o'ynaldi. Bu vaqtda teatr jamoasi faqatgina 15 yil faoliyat ko'rsatgan edi xolos. O'shanda Hamlet spektakli tomoshabinlar qalbiga to'lqindek kirib bordi. Ko'chada, uyda, tramvayda, dalada odamlar Hamlet haqida,
Shakespeare haqida gapira boshlashdi. Buning birdan bir sababi avvalo Shakespeare asarining qudrati bo'lsa, qolaversa, kuchli rejissyorlik talqini hamda aktyorlarning yuksak darajadagi mahoratli ijrosi edi. Rejissyor Hamlet spektaklini 24-yilda Moskva studiyasida o'qib yurgan yillari ko'rgan va buni o'z sahnasida qo'yishni orzu qilgan edi. Mannon Uyg'ur Hamlet spektaklini 1936 yili Moskvaga gastrolga olib boradi. Teatr san'ati ustalarining yuqori bahosini oladi. O'shanda o'zbek aktyori Abror Hidoyatov ijrosidagi Hamletni tomosha qilgan Yulis Fuchik: "Sen aktyor tilini tushunmaysan, ammo Shakespeare'ning har bir so'zini eshitasan. Uni aktyorlarning qo'l harakati, yuz ishoralari, yurish-turishidan o'qib olasan. Bu kuchli teatr madaniyati emasmi?" degan edi. Keyinchalik mazkur asarni Mannon Uyg'ur qayta sahnaga qo'ydi. Hamlet rolining yana o'ziga xos talqini Olim Xo'jayev ijrosi yuzaga keldi. Bu asar 3-chi marta yana qayta sahnalashtirilgan bo'lib, unda Gertruda rolini ijro etuvchi Zaynab Sadriyeva ham o'z mahorati bilan tomoshabinlarni larzaga soldi. Spektaklning barcha ijrochilari o'z rollari bilan muxlislari qalbida bir umr muhrlanib qolganiga shubha yo'q. O'zbekiston xalq artisti Yayra Abdullayeva mazkur spektaklda ijro etishdek baxt egasi bo'lganini mana shunday eslaydi. Men deyarli og'a qo'ygan spektakllarda band bo'lmaganman. Lekin biz yosh aktyorlar og'amni sharpasini teatrda doim sezardik. Og'a teatrdagi tartib intizomga, xulq-atvorga, tozaligiga juda katta ahamiyat berardi. Darhaqiqat, teatr og'a uchun gar tegmagan muqaddas dargoh edi. Og'amning bor umri bu muqaddas dargohga boshlangan ekan, bizni ham, ya'ni biz yosh aktyorlarni bu muqaddas joyga sig'inishga undardi. Bir voqea hozir esimga tushdi. Bu voqea hech qachon esimdan chiqmaydi. Ma'lumki, endigina institutni bitirgan yosh aktyorlar masofkaga chiqardik. Unda Gamlet, Otello, Boyla xizmatchi va boshqa spektakllar masofka bilan bo'lar. Bir kuni Xolida opani hamma yaxshi taniydi, bu O'zbekiston xalq artistkasi Xolida Xo'jayevadan iltimos qildimki, Gamletda kichkinagina bitta epizodda chiqardilar. Qopqon degan epizod edi Gamletda. Ular sayyoh aktyorlar bo'lib chiqishardi. Xolida opadan so'radimki, rolingizni ko'chirib olsam-da, galma-gal o'ynardik, Xolida opa desam, Xolida opa yo'q demadilar. Qaytanga men bilan bu epizod ustida anchagina ishladilar. Bir necha repetitsiyadan keyin og'ani bu sahnani ko'rishga so'radik. Mayli, dedilar og'a. Lekin spektakldan oldin bu epizodda bo'lgan aktyorlarni chaqirtirib, yayrani kiyintirib, grim qildirib, men ko'rishim kerak, dedilar. Mana shuna qilib, xuddi imtihon bergandek og'ani oldida avval o'ynab, inekin sahnaga chiqishimga ijozat berdilar. Mana ko'rdingizmi? Bu qanday ajoyib narsa. Bu men o'ylaymanki, nafaqat spektaklga bo'lgan hurmat, nafaqat san'atga bo'lgan hurmat, bu ayniqsa tomoshabinlarimizga bo'lgan hurmat deb o'ylayman. Mannon Uyg'ur o'zbek xalqining intilishlarini, uning ehtiyojidagi, kun talabidagi asarlarni chuqur his qilar va shu talabdan kelib chiqib repertuarga asar tanlar edi. Asarlardagi obrazlarning taqsimotiga ham alohida e'tibor berar. Bular spektaklning muvaffaqiyatini ta'minlovchi omillardan biri deb bilardi. Og'a sahnalashtirgan asarlarning muvaffaqiyati aynan ana shunda bo'lsa kerak. Buyuk mutafakkir, shoir Alisher Navoiyni o'qiganlar necha asrlardirki, uning satrlarini unutmaydi. O'zbek xalqi esa Farhod Shirin, Layli va Majnun sevgisini og'zidan qo'ymay, uzoq asrlar mobaynida kuylab kelmoqda. O'z millati tarixini, san'atini, xalqini, uning urf-odatlarini yaxshi bilgan Mannon Uyg'urdek rejissyorning Navoiy asarlarga murojaat etmasligi mumkin emasdi. Dastavval u Layli va Majnun dostonini, keyinchalik Farhod va Shirin dostonlarini sahnaga olib chiqdi. Bular musiqiy spektakl tarzida sahnalashtirilgan edi. 1928 yili Mannon Uyg'ur Farhod va Shirin asariga 3-chi bor murojaat qiladi. Unda Shirin rolini Halima Nosirova, Shopirni esa
Abror Hidayatovlar o'ynaydi. Mannon Uyg'ur bu kabi musiqali spektakllarni yaratish bilan o'zbek teatr san'atida musiqali teatrning yuzaga kelishiga kuchli zamin hozirlaydi. Aytganimiz, Farhod va Shirin spektaklidagi Yosman rolini O'zbekiston xalq artisti Sadixon Tabibullayev o'ziga xos betakror qiyofada yaratdi. Hamon bu rolni ko'rganlar Sadixon Tabibullayev mahoratiga qoyil qolib eslaydilar. Shu 3 yil Moskovda o'qib, butun yaxshi spektakllarni, teatrlarni ko'rib, yaxshi domlalardan ibrat olib, O'zbekistonga mana Samarqand markazida 27 yilda og'am rahmatli rejissor bo'lib ishladilar, ham artist bo'ldilar. Endi u kishini xususiyatlaridan biri shuki, u kishi tilni juda yaxshi bilardi. O'zbek urf-odatini juda yaxshi bilardi. Bizaga juda katta yordam bergan. Meni ayniqsa shunday katta aktyor bo'lib yetishimga juda katta yordam bergan. Tilimni tuzatgan. Men aytmoqchimanki, uning rejissorligida, uning san'atni yaxshi bilishida, tilni yaxshi bilishida, aktyorlarni yaxshi tanlashida u kishi bilan teng bo'ladigan rejissor yo'q edi. Uyg'ur Alisher Navoiyning 500 yillik yubileyiga atab Uyg'un va Izzat Sultonlarning Alisher Navoiy dramasini sahnaga qo'ygan. Keyinchalik bu asar ustida ishlab, izlanib, asarni yana qayta sahnaga olib chiqqan. Alisher Navoiy spektakldagi Navoiy rolini sahnada birinchilardan bo'lib Abror Hidoyatov yaratishga muvaffaq bo'ldi. Keyingi sahna variantida tomoshabin Olimxo'jayev ijrosida ulug' shoir Navoiy bilan yana qayta bir bor uchrashdilar. Mazkur spektakldagi har bir rol o'ziga xos, betakror ijrolar bo'lib, teatr tarixida o'chmas iz qoldirdi. Darvishlar oldiga qo'zg'alonni bostirish uchun ketgan Navoiydan uzoq vaqt darak bo'lmadi. Bu hodisadan shubhaga tushgan Abul Malik va Navoiyning ustozi shoir Jomiy zo'r tashvishga tushdilar. Mana Navoiyning hovlisi tun. Abul Malik, Mansur, Jomiy va Sohib Doro Navoiyni intizorlik bilan kutmoqdalar. Tashvish tufayli paydo bo'lgan og'ir jimlik Alisherning xursand holda kirib kelgani bilan buzildi. Salom do'stlar, pirim, pirim Alisher. Salom ustoz. Alisher. Amin. Allohu akbar. Azizlar, sizlarni sog'intirib qo'yganim uchun uzr so'rayman. Ammo ayb menda emas. Shahanshoh orqamdan maktub g'undirib, Balxda uzoqroq turib adolat o'rnatishimni, so'ng mamlakatimizning bo'lak shaharlariga ham o'tishimni iltimos qildi. Balxdan so'ng Mashhadga, undan bo'lak yerlarga o'tdim, qishloqlarda bo'ldim. Oh, qanday mehnatsevar xalqimiz bor. Faqat yo'llarda ko'zga tashlanuvchi qavjiragan qishloqlar, qahragan dalalar ko'ngillarni g'amkin qiladi. Qishloq ahlilariga yangi ariqlar ochib, xalqimizni suvga ma'mur qilmoqchi bo'lganimizni aytdim. Ko'zlari sevinch yoshlari bilan to'ldi, haqqimga duo qildilar. Pirim, shu sof ko'z yoshlar haqq hurmati. Ariq qazish ishlarini kuchaytiramiz. Hozir hamma imkoniyat mavjud. Mamlakat tinchidi, shohni zulm yo'lga boshlamoqchi bo'lgan fitnachi o'rgumchak yanchildi. Xo'sh, nega jimsiz, tashvishli ko'rinasiz? Alisher, baxtga qarshi hali o'rgumchak hayot. Nuchuk, Majiddin hayotmi? Shoh ko'z oldimda jallodga buyurgan edi-ku. Makr xiylalar qarshisida shohlar ham bo'yin egadi, Alisher. Darvishali qayerda? Zindonda. Makr, hila, altash, yashashning naqadar yaramas usullari. Mazkur spektakl haqida, undagi aktyorlarning ijrolari haqida ortiqcha to'xtalib o'tirishning hojati yo'q. Katta-yu kichik, biroz mubolag'a bilan aytsak, bu spektaklni yoddan biladilar.
Alisher Navoiy spektakli uchun qator ijodkorlar va uning sahnalashtiruvchi rejissyori Mannon Majidov Uyg'ur davlat mukofoti bilan taqdirlandilar. Siz fursat topib Hamza teatri muzeyida bo'lsangiz, albatta Alisher Navoiy spektakli uchun yozib qoldirilgan dil so'zlarini o'qishingiz mumkin. Berilgan mukofotlar munosabati bilan yuborilgan qator tabrik qog'ozlarini ham o'qishingiz mumkin. Bu tabriklarni o'qirkan siz qalbingiz iftixorga to'ladi. Bu o'zbek teatri san'atining yutug'i, tantanasi, Mannon Majidov Uyg'urning rejissyorligiga berilgan yuksak baho. Uyg'urga, aziz Uyg'ur, yuksak hukumat mukofoti muborak bo'lsin. Sizga kelgusida yuksak ijodiy samaralar tilab qoluvchi Kamol nomidagi Qozon davlat teatrining bir guruh ijodkorlari. Ustoz Uyg'ur, oliy mukofot ko'ksingizda shu'la sochib turaversin. Xormang endi. Abdulla Qahhor. Duoi salom Uyg'ur Majidovga. Abror Hidoyatov, Sora Ishonto'rayeva, Polvon Xo'jayev, Obid Jalilov, Sadixon Tabibullayev, Lutfulla Nazrullayev. Men kim? Marg'ulonlik Yusufshon qiziqdan ko'pdan ko'p duoi salom. Sizlarni adabiyot va san'at sohasida davlat mukofotiga musharraf bo'lganingiz bilan tabriklayman. Sizlarni bu mukofotga sazovor bo'lganingiz O'zbekistonning butun san'atchilarining faxri, saodati deb bilaman. Akademik teatrusining aktyor va aktrisalariga ko'pdan ko'p salom deb Marg'ulonlik Yusufshon qiziq. 21 aprel 1949 yil. O'zbek san'atida Hamza teatr laboratoriyasi degan tushuncha bor. Bu tushuncha teatr ahli borki, hammaga tanish, hamda tushunarli. Teatrning laboratoriyasida nafaqat spektakllar, katta aktyorlar tug'ilib voyaga yetadi, balki unda dramaturglar ham tarbiyalanadi, elga taniladi. Hamza teatrining tarixi bunday misollarga boy. Bunday xayrli ish boshda ham Mannon Uyg'ur turganligini aytib o'tmoq lozim. Aslini ochsangiz, bugungi kunda shuhrat topgan dramaturglarimiz borki, ularning birinchi asarlari mana shu rejissyor qo'lidan o'tgan, sayqal topgan. Bular Komil Yashin, Zinnat Fathullin, Abdulla Qahhor. Teatr laboratoriyasi degan iborani ehtimolki, mana shu dramaturglarimiz aytgan bo'lsalar ham ajab emas. Bugun biz Mannon Uyg'ur nomidagi bu eshitirishimizda mana shunday dramaturglarimizdan biri Izzat Sultonni taklif etganmiz. U bizning madaniyatimizga katta hissa qo'shgan, juda ham iste'dodli va g'ayratli bir kishi. Balki dramaturglarning ijodiy faoliyatida ham katta ijobiy izlari qolgan. Mana sizga bir necha misollar. Alisher Navoiy pyesasi qo'yilayotgan mahalda postanovkadan juda katta tarixiy bilim talab etilar edi. Uyg'ur xuddi shunday bir tarixiy ulamo sifatida maydonga chiqdi. U kishiga hech qanday konsultant, maslahatchi kerak emas edi. Hayotimizning o'tmishini va bugungi kunini, oilaviy hayotimizni, madrasa hayotini, ko'cha hayotini, xalq hayotini yaxshi bilar edi. Shu narsa Alisher Navoiy pyesasining har jihatdan mukammal chiqishiga sabablardan biri bo'ldi. Ikkinchi bir sizib shuki, Uyg'ur bizning milliy tilimizni juda yaxshi bilar edi va juda yaxshi asrar edi. Ijrochilardan, aktyorlardan baland madaniy saviya talab qilar edi. Tilni buzmaslikni, tilning go'zalligini va boyligini saqlashni, ham talaffuzda, ham ma'noda mahorat ko'rsatishni talab etar edi. Alisher pyesasi ayniqsa she'riy yozilgani uchun va shu bilan birga Alisherning o'z tiliga va uning davriga taqlidan, arxaizmlarga, ya'ni eski so'zlarga boy bo'lgani uchun aktyorlardan bizning tilimizni bugungi kunini emas, balki tarixini ham bilishini talab etar edi. Shu talablarni Uyg'ur qat'iy ravishda ijrochilar oldiga qo'ydi va juda yaxshi natijalarga ega bo'ldi. Endi 3-chi chiziqqa kelsak, men Uyg'urning rejissyor sifatida dramaturgiyaga ta'sirini ko'rsatadigan bir ikki misollarni keltirmoqchiman. Alisher Navoiy pyesasi qo'yilgan mahalda men
ko'proq repetitsiyalarda bo'lishga harakat qildim. Bevosita menga murojaat qilib, dramaturgiyaning qoidalarini esimga solib turmagan bo'lsa ham, aktyor bilan ishlagan mahalida men Uyg'urning qanday dramatik qoidalarga rioya qilganligini ko'rib turdim. Masalan, u aktyorlarga aytardi: "Sen gapni gapirishga shoshma. Matnni aytib chiqishga shoshma. Sen holatni o'yna, holatni", derdi. Ya'ni psixologik momentni, kishining hozirgi personajning hozirgi momentda qanday boshidan holatni ko'chirib turganini ifoda qilishga harakat qil. So'z faqat vosita, derdi. Shundan men o'zimga xulosa chiqarib olardimki, demak, pyesa holatlar tizmasidan iborat ekan. Agar siz bir shaxsning turli sharoitda, qaysi holatda bo'lganini, uning ichki dunyosini tasvir olsangiz, o'z-o'zidan pyesa maydonga kelar ekan. Bu dramaturgiyaning asosiy qoidalaridan biri. Bu narsa Uyg'ur faoliyatiga singib ketgan, uning oddiy bir talabiga aylangan edi. Yil 28 yanvar. Otello spektaklining premyerasi o'ynaldi. O, sevimli jangovarim, go'zal dilbarim. Mening Otellom. Hayron bo'lib qolish bilan juda sevindim. Mendan oldin kela olibsiz, qanday quvonch. Borondan so'ng shuncha tinchlik kelajak bo'lsa, mayli quyun bundan ham zo'r guvillab essin. Bu borondan o'limning ham uyqusi o'tsin. Zo'r kemalar pisti po'choq kabi chayqalib, ko'tarilsin to'lqinlarning tog' cho'qqisiga. Yuksaklarga tirmasharak tinkasi tolib, otilsinlar jahannamday cho'nqur quyiga. Hozir kelib o'lim tusa giribonimdan lazzat bilan kechar edim aziz jonimdan. Qalbim cheksiz quvonch lallalimmalim to'lib, majkul taqdir kelajakda qaytadan bir bor shu damlarni bermasmidim, juda qo'rqaman. O'zing saqla bizni Tangrim. Umrdan badam o'tgan sayin shodligimiz, sevgimiz oshsin. Ilohi omin. Shodligimdan so'ylamakka so'z topolmay, baxtim shuncha yor bo'ldiki, nafasim tutdi. Mana, mana shuning o'zi mayli bir navbat yuragimning pardalarin sozlasin anday. Pardangiz ham sozingiz ham juda joyida. Ammo men ham bir bobga tikan qadayman va shu ishni bajarishga va'da beraman. Qani yuring, saray ketdik. Urush ham tamom, turk floti tamomila dengizga botdi. Xalq artisti Nabi Rahimov eshittirishimiz mehmoni. Moskvaga borganimizda Astujev degan mashhur aktyorni Otello rolini ijro etganini ko'rganmiz. Astujev qulog'i karligiga qaramasdan 63 yoshida shu Otellani o'ynaganda butun dunyoni larzaga solgan aktyorlardan biri bo'lgan. Shundan keyin Otello bizda ham qo'yildi. Abror akamga Otello roli, Olim Xo'jayev bilan menga Yago roli topshirildi. Shu og'am bilan Ladigin qo'l ostida shu spektakl bilyotga keldi. O'sha davrda zo'r spektakllardan. Abror akamni to shu o'la o'lgunicha o'ylanib keldi shu spektakl. Sahnadan tushgani yo'q. Shu qadar hazilkash odam ediki, og'am hech qanaqa uni gapida zaharlik yo bir g'iybat bilan gapiradigan hammasi xushchaqchaqlik bilan kulib gapirishardi. Ham javobini kutardi. Bir odamga bir narsa deb qo'yib, shundan javobini kutardiki, qani nimadirki deb. Agar to'g'ri, ajoyib, loyiq javob bersangiz, sizdan xursand bo'lardi. Bir qandaydir bayramda u kishi oq tushunchadan kiyib kiyib keldilar. Oppoq. Lekin o'zlari shunaqa ajoyib odam ediki, ko'zlari chuqur, qoshlari juda qalin, sochlari jingalak. Budak birinchi ko'rgan paytingizda aytardingizki, bu odam juda jahli tez odam bo'lsa kerak, zahar odam bo'lsa kerak. Yo'q, unaqa emas. Mana shu og'a bir qaraganda u odamni ustida, yuzida butun uni ichki holati,
ichki hayoti, odamlarga bo'lgan muhabbati, odamlarga bo'ladigan munosabati mehribonligi bildirib turardi. Shu bilan birga juda qattiq so'z o'z aytganini qildirmasdan qo'ymasdi. Shunda oq tushunchadan kiyib-kiyib keldilar. Bunda qarasam, gapir, gapiraver, qo'rqma, gapiraver. Aytdim, og'a dedim, juda yarashibdi dedim. Masalan, dedilar, aytdim, sutga tushgan qo'ng'izday bo'libsiz dedim. Sab xursand bo'lib yetamakalari bordi, boshqalari bordi, kulishdi. Demoqchimanki, shunaqa odam bo'lishiga qaramasdan, ustoz bo'lishiga qaramasdan, dobla muallim bo'lishiga qaramasdan, hazilkashlikni yumorda yaxshi ko'radigan odamlardan. O'sha kezlari ilk bor o'zbek sahnasida Otello spektaklining hammaga manzur bo'larli talqini yaratildi. Dunyo sahnalarida necha asrlardan beri o'ynalib, mashhur bo'lib kelgan Qora mavr qissasi o'zbek tomoshabini qalbidan ham munosib o'rin oldi. Qora mavr Otello endi Abror Hidoyatovning mashhur Otellosi degan nom oldi. Mannon Uyg'ur sahnaga olib chiqqan Shakespeare'ning Hamlet, Otello asarlari o'zbek madaniyatining yuksalishida katta xizmat qildi. Bu asarlarning sahnadagi faqat Mannon Uyg'urga xos bo'lgan rejissyorlik talqini unga buyuk rejissyor degan shuhrat keltirdi. Spektakldagi aktyorlar o'zligini kashf etdilar. Abror Hidoyatov, Sora Ishonto'rayeva, Olim Xo'jayev, Nabi Rahimovlardek aktyorlarning Otello, Gamlet, Ofeliya, Dezdemona, Yago rollari qanchadan qancha san'at shaydolarining orzusiga aylandi. Ularni sahnaga yetakladi. Sahnamizning ardoqli san'atkori Sora Ishonto'rayeva o'z ustozlari Uyg'ur haqida quyidagi so'zlarni aytdilar. Og'atinim bilmasdi. Aktyorlar ham u kishidan katta o'rnak olib, vaqt bilan ham hisoblashmasdi. Og'ir sharoitlar bilan hisoblashmay fidokorona mehnat qilishardi. O'sha vaqtda teatr istilmasdi. Teatrni to'r burchagiga pista ko'mir yoqilgan to'rtta jamoshov qo'yib, ana shunday sharoitda ishlar edik. Kerakligi tomoshabin qalbidan chuqur o'rin oldi. Bu san'atkor uchun eng katta baho. O'zbek sahna san'atida Mannon Majidov Uyg'urning spektakllari rejissyorlikning yuqori mezoni hisoblangani kabi, Abror Hidoyatov, Sora Ishonto'rayeva, Shukur Burxonov, Olim Xo'jayev ijrolari ham aktyorlik muvaffaqiyatining o'lchovi bo'lib qoldi. Ayni vaqtda bu tomoshabin talabi darajasi hamdir. Demak, Mannon Uyg'ur o'z hayoti davomida aktyorlar saviyasi, madaniyat darajasi bilan birgalikda tomoshabin talabi darajasini ham yuksaklarga olib chiqa bildi. Madaniyat esa faqat san'atgina emas, balki uni tushuna bilish, his qila olish hamdir. Mannon Uyg'ur rejissurasi san'atdagi maktab deymiz. Qilgan ma'rifiy ishlarni aytib o'tamiz. Ularning naqadar zarur va ahamiyatli ekanligiga iymon keltiramiz. Biz yana bugungi kunda jumhuriyatimizdagi barcha san'atkorlar Mannon Majidov Uyg'ur ishlagan, o'z umrini baxshida qilgan akademik teatrda ijod qilishni orzu qilishlarini va buni katta sharaf deb bilishlarini aytamiz. Haqiqatan ham shunday. Teatr san'atimizning darg'asi bo'lgan Mannon Uyg'ur 1955 yili 17 oktyabrda uzoq davom etgan kasallikdan so'ng vafot etdi. Rejissyor vafotidan so'ng shoir va dramaturg Maqsud Shayxzoda shunday she'r bitgan edilar. Ha, shu yo'ldan ishga borar edi har kun. O'z sevimli hamzasiga vazmin Sirbu qal. Intilishi soat kabi suhbati erkin, artistlarning chin og'asi, buyuk san'atkor. O'si qoshlar ostidagi ko'zlarda xanda,
yaxshilikdan so'z ochardi har ko'rishganda. Biz u bilan qo'shni edik, ham oshna edik. Unutilmas bir joziba bor edi unda. Dedi nozik, axloqi pok, idroki yetuk. Ibrat mag'zini axtarardi har bir o'yinda. U Toshkentda tug'ilgandi. Zanjirlik yoqda. Hozir uxlamoqda kindik qoni oqqan tuproqda. O'smirlikdan go'zallikka ochdi bag'rini. San'atimiz mudom eslar Mannon Uyg'urni. Ishonamizki, o'zbek teatr san'atining yirik ustasi bo'lgan Mannon Uyg'ur ishi bosib o'tgan hayot yo'li san'at yo'lini tutganlar uchun hamisha namuna bo'lib qoladi. Siz 1992 yilda yozib olingan sahna san'ati ustalari turkumidan tayyorlangan eshitirishni tingladingiz. Atoqli rejissyor Mannon Uyg'ur ijodiga bag'ishlangan ushbu eshitirish muallifi Erkin Usmonov, rejissyor Gulchehra G'iyosova. Shuning bilan radiomiz xazinasidan dasturi nihoyasiga yetdi. Kelgusi eshitirishlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.